Бұл сауаны берішке біраз қорқып мән. Сен ва мен лойхасыда вазият қалтыз. Бақтияраке үчін хайаттагі ең унытылмас күн. Ула Сенованың саваллары Бақтияр ва Гүлнара мұнасабатыге дарс кеткізді. Ең унытылмас күн. Той күні. Бірінші тойлары. Йыллар давамыдагі сыр фош етілді. Илік мұхаббатның ісімі. Ишонч есі. Сонда. Исламимызды бір-бірімізге сөз бергендік. Өтміш чәң солген мұнасабат қандай яны тікіләніші мүмкін? Ойлам бұзылып кеткеннен кейін, қар күні бір бақылышқа пиве ічәдіген одамға айландым. Яңғы қысымны шүнчәкі өткізіп юбармайын. Икінші тойдан отыр, бірінші той өзесіліп өтір дейді. Мәне қане, оқырды чықу өтті де бірінші оп кіріп кет өтілді, так же нечесін? Дұрым? Оқырды оп чықу өтілді де, тоқтатып. Бірінші оп кіріп кет өтілді. Қап жоқ әтке? Ишкәріге оп кет өтті. Интервью омақ ше? Ап, интервьюге оп кет өтті, енді тоқтатып өтілді де. Мәне? Иттікенге ойағы оқырды чықып Ой, ерек келі деп шақырмады бізден, мәлі ма? Қаттан біле ма? Құлай бәткен жоғында түшкен. Үшіп шықып келді, ой. Кем үшіп шықып келді? Әне, Бақтенеке. Бақтенеке? Бақтенеке құламай ендірді? Күтіме деймі, ой, үшін жәрі. Күтіп, шықып кеткеніміз қо неге? Кәрі үші. Топама деймі, мәлі, бақылам. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Агар тіл өз орнынан бемәурет шықса, Хәнжәрінің еткізген жарахаттан ағыр жарахатын еткізеді. Сенген сүйекіні мумия рас қылады, лекен тіл білен еткізген жарахатыны мумия рас қылалмайды. Дініміз есе, тілінің мәсуліятіні баян қыген, хәр бір әтілген сөзінің вәзіні бар. Инсан шо сөз білен мұсылман болады. Инсан сөз білен кафір болады. Инсан бір сөз білен бірауының хайатын сақылашы мүмкін, бір сөз білен бірауының барбат қылышы мүмкін. Сөз білен айла құрылады. Ижау ва қабул дейді, никахының фәрзі бұл. Сөзі етуарыны қарай. Бағышлаймен десе, та бағышламаген үші өтмейді. Қабул қыламан десе болмайды. Егер кіші қабул қылдым дейш керек. Бір сөз білен құрылген айла, бір сөз білен әжірәші мантық ақыл көтірадыған нәрсе, талақ. Еркек өзінің көңіліге, ғұруырыға еге, еркеклік шәні болады. Аял өзінің латафатыға еге. Екелесінем көңіл бар. Екелесінем көңіліге ағыр батадыған сөзлер бар. Шөне үшін инсан өз тіліге малик болыш керек. Тіліге малик болмаса тіл инсанды башыны елкесінен үшіләді керек болса. Халы айла бұзылышы үйінгіл нәрсе, башыны елкеден үшіләдіген нәрсе бұл тілдір. Шөне үшін тілімізге етібар қылайлық. Түнгі үшірашу үтіншілік білән екүлләмі гәлігі тұфайлы, бұл жүфтілік үшін айләві қамжықатлікіні ашырадыған мақсус эксперимент өткізіш керек. Қазақ құшырды келекіні, 5-10 минут бұл сен. Көтерген, нәйтікен, текіс жой еді, әгер әді бұдыр жой бөген. Яшы кеуасыламы, чаршама дейламы. Рахмет, ассаламу алейкум. Бәкі шу дамалыш маскені кеу өткенімізді, ұма бошқа нәрселен план қигендім. Оша әрі қаттың бір-біріге қанчәлі яқын болып, бір-біріні қанчәлі қолла қуатылса, айлы шүнчәлі мұстақкен болышты орысты. Ана ұшынге асосынан бір маш қыламыз. Сіз араваге өтірәсіңіз. Ва айолыз қани тұрмыш ұртағыға ішонген қалды, Қанчы ұзағылық кеу барышыны көреміз. Келіштік? Мәлі. Еттідім. Шыны қасен бұл әрмекетінің қожынымге қарап қойдым. Йо, маған ұшы қыламай ма. Келейлі. Ой, шарманда, айу бұл, айу бұл, айу бұл, ағыр ма? Ең әмәлі? Болады, болады. Болады ма? Болады. Өзім назды кені болса. Сізге ағырлы күшімәсілігі үшін. Хақиқ еші болып қалды ма? Бәңжон дейдім, ға? Құшылағына қызы деп дедім, қылыр еткенде бұлақ. Өз, мән тартышым керек еді. Мән өзім тепеге тарта қалай. Шашыл мен. Енді сіз, чықу алайын.
keyin xolsiz aravaga chiqasiz deb qoluvdilar. Shu qo'rqib ketdim to'g'risi. Ha, chiqib oling. Oldiroq o'tiraylik, oldiroq. Yo'q, oldiroq nagruzka. Yo'q, ko'tarib yuboradi-ku. Ko'tarib yubormasin deyapman. Yo'q, endi nagruzka. Ha, bo'ldi. Endi sal baqvatroq bo'lib, durkun bo'lganda cho'chimasdim. Mani vesim i arava bilan qo'shganda uji ayolimga umuman o'xo juda ham katta nagruzka-da. Qani? Boshladik qadamingizni. Yoningizda bo'laman, ketdik. Hayding. Qo'limga og'irlik tushdi. Qo'lim bilan bilagimga tushdi og'irlik. Ayolimga og'ir edi, u sezilib turdi. Mazami? Xo'jayin. Men orqaga qaray olmadim, chunki og'ir u. Bunisi ham mayli, ro'mol o'ratganini ko'rsangiz. Bo'ldi, bo'ladi. Bo'ldi. Yura olaman? Yo, bo'ldi, bo'ldi, bo'ladi. Ushlatib, ushlatib. Naqa xo'jayinimni to'ribdim, shularni qizi dedim, qiladi baribir, arava ham naqa qilgan. Og'ir-og'ir narsa ko'targanman, o'shaning uchun bo'lsa kerak dedim. Ibrohim xo'ja, aravani siz oilangizni olib qayergacha ko'tarib chiqa olasiz? Ha. Xo'pmi? Ha. Keling, keling. Bir maha tepaga chiqish kerak edi. Beshi meshili farzandimiz bo'lishi mumkin. Ko'chkolonlari bilan masalan qayerdir o'barishim kerak bo'lsa, o'shani bajara olarmikin degan maqsadda bo'lganmiz kerak-da. Ha. Men ko'rgan aravalar unaqa og'ir emas edi, to'g'risi burardim eshigi bilan aylantirib. Qo'l botib ketdi. Qo'lini. Ozgina qol. Yuring, ozgina qol. Mana o'sha yerda mana sigaret chekishim to'r sezildi, pand berdi. O'pkam achishib ketdi. Aha. Oxiriga ozgina qo'ygan zo'rg'a yetib bordim, to'g'risi harakat qildim. Ya ana. Marraga ham yetib keldik. Bo'ldi, bo'ladi. Ya qoy, to'xta, qo'lingizni. Men bo'sh qo'yib, qo'lingizni chiqaraver, sekin chiqaring, ha. Xudo xolisi, men imkoniyatim darajasida harakat qilaman. Ayolimga og'ir bo'lmasa, faqat shu yo'ldan ko'rinib turuv tepada tog', o'sha tepasigacha ham olib chiqishga tayyorman. Menga o'sha tepagacha bo'lsa ham men olib chiqsam ham mayli, faqat bunga og'ir bo'lmasin deb aytdim. Ularga nagruzka mumkin emas deb aytdim. Sekinsa. Endi esa baravariga turmush aravasini birgalikda tortib ko'rishsa zo'r bo'lardi. Qani ko'ramiz, qanchalik uzoq masofa bosib o'tilar ekan. Bo'ldi. Yuring. Nima qiz? Balon bo'sh. Bo'ldi, charchadi odam. Adem bilan o'yin kerak bo'lsa, endi tushlaring bolalarim. O'zim ham tushib olardi. Ham bolalarim. Hey bolalarim, ketdik. Ha, Shohruzga ketdik. O'ksam qani? O'ktam, ke bo'lam. Ketdik. Rahimjon, mana pastga qarab, ayolingiz 50 qadam qo'ydi. Ya'ni 50 metr yurdi. Siz hozir esa bu yerda 100 metr yurdingiz. Ayolingiz bilan birga qo'shilganingizda qanchalik uzoq yurishingizni mana o'zingiz ko'rdingiz. Demak, bo'lar ekanmi? Bo'ladi. Bo'lar ekan. Bo'ladi. Sizchi? Bo'ladi. Demak, siz turmush o'rtog'ingizga shunchalik ishondingizmi? Ishonaman. Demak, oyoqqa turishini, sizni shu tepaloqqa tortib chiqarishini va hech narsadan qo'rqmay
ko'rpacha, kiyim desin, beshik desin, shular bilan birga olib ketayotgandi. Shuni o'zi katta baxt emasmi? Baxt bo'ldi. Men o'zgaraman. Shaharda bo'lgan narsani unutaman-da. Bu yerdagi bo'lgan hamma narsani o'zim topib qolaman. Yaxshi narsalar. Ko'rasizmi? Mumkin ekan. Mumkin ekan. Mumkin ekan. Bu yutug'ingiz emasmi? Yutug'. Harakat qilsa bo'ladi shunga. Yetishadi. Siz kelishib oldi. Kelishib oldingizmi? Xursandman sizlarga. Qalay bo'ldi. Oyo charchadi, o'pka chiqib ketdi. Ana kuni yomon ko'p siqilib chekordim-da. Yomon asabiylashdimda xotinjon. Soching kesilganda yomon siqildim. Mayli, o'tib ketadi, soch ekan, chiqadi. Endi chiqmaydigan narsa emas u. Ha, xudo xolisi yaxshi bo'ladi, dedim. Sen qo'rqmagin, dedim. To'xta hoz. Charchab qoldingmi? Oyog'im charchadi. İç. Menga kamgina quying. İçür, içür, sen içür. Mayli, içür. İçkaningcha. Doğru kızım. Mana suvingiz. Mana beringiz. Rahmat. Kattakon rahmat. Suv desangiz bo'linglar qizim. Katta qiz bo'linglar. Qaqa. Qaqa. Mana arava yetarish mashqini o'tkazdik. Shu Mohiradan so'rasak. Nima his qildingiz? Bitta o'zim qiynaldim tortishga. O'zim bir o'zim aravamni torta olmasligimni tushundim. Siz nima tushundingiz Rayinjon? Men to'g'risi xolamasdim. Ayolim tortsa men aravada o'tirish, to'g'risi men o'zimga ep ko'rmadim. Bilib turib nimagadir o'zimiz yoqtirmagan, o'zimiz xohlamagan ishlarni ham qilamiz. To'g'ri. Besabrlikdandir, balkim bir-birimizni tushunmaganimizdandir. Bir-birimizni eshitmadik, menimcha. Masalan, xohlamadik. Men iloji boricha sharoitga moslashishga harakat qilaman. Menga masalan, kichkina kam miqdorda mehr berilsa, men o'sha mehrni 10 barobar, 100 barobar qaytarishga men tayyorman. Hech qachon oilamga og'irlik yoki oilam jabr ko'rishini yoki oilam qiynalishini men hech qachon xohlamaganman, hozir ham xohlamayman, bundan keyin ham xohlamayman. Nimaga desa, oilamda rohat, farog'at, hammasi tinchlik bo'ladigan bo'lsa, unda men mazza qilaman. Endi eng muhimi boshlandi, ya'ni buni hayotda qo'llash va biz sizlar uchun mana Mahmud aka bilan gaplashdik. Loyihamizdan so'ng ham siz bilan ishlashga tayyormiz. Loyihadan so'ng bir oy ichida Rahim Xo'ja aka siz Mahmud akaga, Mohiraxon siz menga murojaat qilishingiz mumkin va biz sizga siz istagan savollarda yana qo'shimcha konsultatsiyalar berishga va sizlar toki atechichi qilib yugurib ketadigan darajada mustahkam bo'lib ketmaguncha sizlarni qo'yib yuborish niyatimiz yo'q. Erimda cho'ntagida 150 ming so'm pul bo'lsa, 100 ming so'mini berib, 50 ming so'mini o'ziga olib qoladi. Masalan, u anaqa 150 ming so'm ham yursa bo'ladi, men pul bering deb so'ramayman. Ma dedi-da, o'sha 50 ming so'm menga bu bir pachka sigaret, boraman, kelaman, abit dedi. Meni xo'jayinim ham bir joyga borib kelsa, shunday anaqa qilib, ma olib qo'y deydi. Lekin bir men pul kerak bo'lsa, ber, keyin yoz deydi. Masalan, baniga shuncha rasot qildik, bodringga buncha rasot qildik. Shu bitta joyga qo'yib qo'yadi. Masalan, kerak bo'lsa olavering. Bir kun rasotimiz ko'payib ketdi-da. Bo'ldi dedim. Bugundan boshlab dedim, nech pul kiryapti? Nech pul chiqyapti? Siz nech pul xarajat bo'lsa, men ishlamayman hech qayerda. Siz nech pul xarajat qildingiz? Men nech pul xarajat qilaman? Bir kun yozdim xolos-da. Bizga bir haftaga 1 million, 1.5 million hech narsa bo'lmaydi. Aha, oila byudjeti ayollarimizning g'ibat mavzusiga aylanibdi-yu. Biz yana loyiha avvalida olingan psixologik savol-javoblarimizga qaytamiz. Ishni qayerdan izlaysiz? Hammadan so'rayman, ko'chadagi odamlardan. Tanishlarimga murojaat qilsam kerak. Tanishlardan so'rayman. Stolbalarga yopishib ketadi, o'shalardan. Internetdan izlagan bo'lardim. Odatda do'kondan ish qidiraman. Oshna og'aynidan. Qanaqa ish topamizmi? Tikaman. Yo, для начала обращусь к друзьям. Saytlarni ham qidirib ko'rganman. Rus tilini bilish kerak degan, men bilmayman. Rezyume to'ldirganmisiz? To'ldirganman. Tanishsiz, o'zbekchasi qanaqa? To'ldirganman. Anketa yo'q, to'ldirmaganman.
To'ldirganman. To'ldirganman, rezyume. Rezyume, men bir hikmat to'ldirganman. Rezyume to'ldirganman. Ba'z zapolnyal. Men uni bilmadim, nima u? Siz eng kamida qancha maoshga rozi bo'lasiz? 5 million. Oyiga 1000 dollar, 2000, 3000 dollar topayotganlar bor-ku? Kamida menimcha 3 millionlar normalni bo'ladi. 2 millionlar bo'lsa bo'ladi. 5 milliondan boshlansam? 4 million, 5 million oylikli ish bo'lsa, jonimni berib ishlardim. Yo'q, deganda 1.5 million. 2 million. Ura 3 million chuchuch bo'lish. Kan 3 milliondan kam anaqaga men xohlamayman. Oilada ayol ishlashiga munosabatingiz? Ishlashiga munosabatim yaxshi, lekin kelin rashq. Agar sharoit bo'lsa, ayol kishi ishlamagani ma'qul deb o'ylayman. Ochig'ini aytganda ham ijobiy emas. Uyda ish yo'q bo'lsa, ishlasa bo'lar edi deyman. Для меня нормально, если будет жена работать. Главное, чтобы она ее устраивала место работы. Ayolning daromadi erkaknikidan kattaroq bo'lishi yaxshimi? Menimcha yo'q. Erkakningki ko'proq bo'lish kerak edi baribir. Bo'lmasam ayol kishi hokimiyat tepasiga harakat qiladi. Kamroq bo'lgani yaxshi. Agar daromad topsa, nega yo'q? To'g'risi. Ayol kishi erkak kishidan ko'p topsa, u yaxshi emas. Topkasi o'z uchun topdi. Yaxshi, yaxshi. Надо стараться зарабатывать хотя бы чуть-чуть больше, как чем жена. Yaxshi emas. Oilangizda aynan nimadan pulni aslo ayamaysiz? Bolalar bilan aylantirib kelayiz. Bolalar o'qishiga ayamayman. Oziq-ovqatdan. Yeb ichishdan. Dori-darmondan ham ayamayman lekin men. Oziq-ovqatni toza sarasini doim yaxshisini olib keladi. Aylangan chiqqanimizda hamma yo'q yoramiz. Zdoroviye, pitaniye. Staraюсь не жалеть. Sog'lig'imiz uchun. Ayolingizga oylik daromadingizning qanchasini nafaqa qilasiz? Nima degani? Keragini beraman, so'ragan. So'ragan. Bermaganman, unaq o'zimni o'zim ketman deb turib, 1 million sangaman. So'raganda o'zi bir-bir so'rab qoladi, qiziqib. Men o'sha narsa olib kelingandan oshchasini mana shuncha olib keldim deb aytaman deb. Chesta, bilmadim menda har birarda 50% bo'ladi, birarda 20% bo'ladi. Ehtiyojiga qarab. Yo'q, o'zini o'ziga misol pul turgan joydan hammasan biladi. Ehtiyojiga qarab, misol menga mana shunaqa kerak desa, kerak bo'lsa olib beraman misol. 100% foyda. Protsessiya ishim yana там на сигарет на проезд, я подхожу, у него спрашиваю. Sizning oilada har kim o'z puliga o'zi egalik qiladimi yoki byudjet umumiymi? Umumiy. Bitta joyda qo'yamiz ham. Skafda pastga. Mani qo'limga beradi, hech qachon o'zicha ishlatmaydi ayolim. Bizi oilada oila byudjeti bitta. Kontrolda bo'ladi pul. Ayol kishi o'zini, masalan, o'zi topgan pulni o'ziga ishlatish mumkin deb o'ylayman. Мои деньги это наши деньги, её деньги это её деньги. Mana pulim, mana pulim, yerimi pulim, mana pulim. O'zingizga ma'lum, juftliklarimiz muammolarining asosiy sababini pulsizlik va oiladagi yo'qchilik egallaydi. Yaxshi ish, zo'r daromad haqida esa xayol surishni to'xtatib, karyera haqida jiddiy o'ylab ko'rishga vaqt keldi. Buning uchun esa xalqaro tajribaga ega ekspertimiz yordam berishga tayyor. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Uchrashuv bo'ldi, trening. Malevich Consulting kompaniyasining asoschilaridan biri bo'laman. Konsultativniy или консалтинговый? Tajriba mana xudo xolisi bu yili 16 yil bo'lyapti. Ismi nima edi shuni? Alisher Babalayevich deb. Ha, salyutni odam. Endi o'zimizni o'zimiz tanishtiramiz. Siz marhamat. Men ichki tovarlar qabul qilish boshqonasida oddiy ishchi bo'lib ishlayman. Ma'lumotim oliy. Ismim Raim Xo'ja, 43 yoshdaman. Injener, montajnik, nastroyshik, kompyuterniy sfera, Donskoy Vasiliy. O'zimizni o'zimiz tanishtirayotganda doim ismimiz, familiya ism emas. Qaruvchi hammaga dars beradi. Oliy ma'lumotliman, Baxtiyor Boshmanovich. Marhamat. Eshik romlari ishlab chiqaraman. Ismim Dilmurod. Keling, sizlarga bir savol beraman. Ishni qayerdan qidiramiz? Men ko'proq internetdan. Reklamadan. А вы как считаете? Ну, мы ставим сами рекламу и нас находят сами люди. O'ziga ishongan ayol deganda biz nima tushunamiz? O'ziga nima deydi? Ishonganmi? O'ziga ishongan ham o'zini hurmat qilgan, o'zini yaxshi narsalarga loyiq deb. Qachon o'zini ayol hurmat qiladi va yaxshi ko'radi? Shuni bilmaymiz-da. Siz ayta qoling. Ilmi bor ayol. Ilmli ayol, to'g'ri. O'zini hurmat qilgan ayol hamisha-hamisha rivojlanadi. Hamisha-hamisha qidiradi.
hamisha izlanadi. Ilmli ayol har doim oldinda. Zo'rovanga qaraganda. Maryam pa, nima ish qilsak bo'ladi? Biz qo'limizdan ishlasa kelmaydi dedi. Mana siz aytayapsiz, ilm olinglar, yaxshi ko'rgan ishlar bilan shug'ullaninglar deb aytasiz. Lekin qanday ish u? Biz hech narsa qila olmaymiz dedi. Bu yolg'on gap. Har bitta insonda 21 ta talanti bor. Bu DNKsida yozilgan. 21 ta talant. Bittasi bo'lmasa bittasi bo'ladi. Bittasi bo'lmasa bittasi bo'ladi. Biz yaxshi ko'rgan sohamizni biz ko'proq 9 yoshdan 13 yoshgacha ifoda qilamiz. Bir eslanglar. Nima bilan yaxshi ko'rgansizlar shug'ullanishni? Men 9 yoshdan 13 yoshgacha eslandim shu paytda. Shu tikishga juda ham ko'proq qiziqqanman-da. Masalan, men har doim singlarimni to'plab, qo'shnilarimizning qizlarini to'plab, papka ko'tarib dars o'tardim. Mana hozirgi soham именно shu. Kurs to'plab turib o'qitaman. Demak, men uddalay olmayman, meni qo'limdan kelmaydi degan tushunchalar bu yolg'on tushunchalar ekan. O'zimizni aslimizda qanday talantimiz borligini topib, ana o'sha talantimizni rivojlantirsak, biz shuncha o'zimiz baxtli bo'lamiz. Biz shuncha o'zimiz bilan faxrlanamiz. Biz shuncha o'zimizni yaxshi ko'ramiz va biz o'zimizni to'ldiramiz. Va biz o'zimizni to'ldirganimizdan keyingina biz uni boshqasiga bera olamiz. O'zini yoqtirmagan ishini qilgandan keyin hech qanaqasiga odam o'sha ishda ham ko'karmaydi. Oilada ham masalan kayfiyati bo'lmaydi, o'sha ish qilayotganda kayfiyati bo'lmaydi. O'z daromadingizdan qoniqasizmi? O'rtacha. Yo'q. Muomala qilish yuksak desak ham bo'ladi. Bilasizmi gap nimada ekan? Taqdimotda. Rezyumeni to'ldirganda ham bu bizani o'sha taqdimotimiz. Bu yerda bir nechta tarkibiy qismlari ham bor. Demak, birinchisi bu surat tanlaylik tabassum bilan. Mayli galstuk bo'lmasin, tabassum. Lekin kameraga qarab turishingiz kerak, obyektiviga. Shunda o'sha odamga qarayotgandek bo'lasiz. Yumshoq qarash bo'lsin. Tuprasinga tushishdan iborat boshlanishligini tushuntirib berdi. Sizni rezyumeingizni birdaniga ko'rib, voy kim ekan bu odam dedi. O'qib ko'ring-chi dedi, qani kim ekan. Rostnado ulubasi budrijlyubno ulchom. Keyin sekin tajribangiz boshqa narsalarga o'tishni boshlaydi. Ikkinchisi, bu o'zingiz to'g'ringizdagi qisqacha ma'lumot. Rezyumeni yozdik, ashindan keyin. Uchinchisi, maqsadimiz. To'rtinchisi, ish tajribasi. Zo'r lekin gap yo'q. Masalan, men oddiy ishchi, guruch bo'lib ishlayman. U yerda qanaqa maqsad karyera bo'lishi mumkin? Yozib ko'ring, qanaqa karyera bo'lishi mumkin? Men tasavvur qila olmadim. Men O'zbekiston Milliy universiteti tarix sohasini bitirib chiqqanman, bakalavr diplom bilan. Masalan, men maktabda o'qituvchi bo'lib ishlashim mumkin edi. Ko'zi ojiz bolalar uchun maktabda o'qib bitirganman. 18 yil bo'libdi o'qish bitirganimga. Bilmayman, hozir qanaqa qatkaman ishga borishim mumkin. Qatki ishga kirishingiz ma'lumotim bilan. Juda zo'r, juda o'rinli savol berdingiz. Bitta shogird bor, 90% ko'zi ko'rmaydi. Shu yigitni yiqilib qolmagan joyi bu sizlarga hali oddiy motivatsiya bo'lsin deb aytmayman. Bu haqiqiy bitta voqea. Ayoli telefonni yoqib beradi YouTube'da. Bu audio kitob eshitadi. Audio kitobni o'zbek tiliga tarjima qilib, o'zini izohlarini qo'shib, shuni YouTube'da chiqib gapiradi. Obunachilari juda ko'p. Reklama beruvchilar juda ko'p. Undan tashqari buni spiker qilib chaqirishadi. Yo'q, sapsat emas. Dars o'tishini 1 soati 500 ming so'm. Odam qilaman desa, mana qarang, bilimim bor deysiz. Audio kitobni eshitsa bo'ladi. Shuni insonlarga aytib bering, o'zingizni brendingiz ustida ishlang. Oxirida o'zingizni tanitib olganingizdan keyin sizning nomingizni o'zi sotilishi boshlaydi. O'ylab ko'rsam, menga shu tomon qulayroq ekan. Hozir jamiyatda judayam ko'p imkoniyatlar. Hozir agar yaxshi ko'rgan sohangiz bilan shug'ullanadigan bo'lsangiz, ishlasangiz emas. Shug'ullanadigan bo'lsangiz, bu narsa sizga ham daromad olib keladi. Siz nima bilan shug'ullanasiz? Men hozir farzand tarbiyasi bilan qo'shimcha chevarchilik qilaman shunaqa.
hech qanaqa davlat ishlarida ham ishlamaganman. O'zimda ham xohish bo'lmagan deb o'ylaymanda. Siz obodonlashtirishda ishla. Qayerda? Obodonlashtirish. Uy bekasimi? Siz uy bekasi. Uy bekasi. Siz ishlayman. Qayerda? Zelyonoy choyda, parashok. Ha, aytdingizki. Siz uydami? Ha, qaranglar. Ana o'sha uyda o'tirishda ham bir san'ati bo'ladi. Men masalan o'qiy olmaganman, demayman ilmsiz ayolman deb o'zini qadrini yerga urish degani emas-da. O ilmli ayollar masalan eriga itoat qilishni biladi o'rnida. Oshirib yormaydi ham, tushirib ham yubormaydi. Aynan oliygohni bitirish shart emas. Hayot o'z tarbiyalab qo'yadi. Eng ko'pida rezyume ikki varro bo'lishi kerak. Nimaga? Chunki printerdan chiqazganda nima qiladi, kim nima qiladi, bitta qog'ozda bo'lishi kerak. Pochtada ko'p odamlar naming degan joyi bor, ya'ni pochtani nomlash degan joyida xato qilib qo'yishadi. Asalcha 2003. Yo'q. Xuligan 1999. Sabachka Gmail bo'ladi. Bunaqa pochtadan birovga biron nima narsa jo'natsanglar, o'shani o'ziga qarab turib, sizga bahosini berib bo'ladi. Tak o'zimizga qo'yib qo'yganda ayog'ini osmondan qilib yozar dedi, u yoqdan bu yoqdan. Shuni kompyuterga o'tirganingizda o'zingizlar bajara olasizmi? Bajara olamiz, faqat sekinroq sal. Demak, rezyumeni qilasizlar. Ertaga mana buni yozib bo'ldinglar. Chaqirishdi. Suhbatda qanaqa o'zini tutish kerak, do'stlar? Siz aytgan tabassum muloyimlik bilan. Xotirjamlik. Umuman bu dunyo, bu dunyo maktab. Biz bu maktabda hammamiz o'quvchilarmiz. Insonni Alloh aziz qilib yaratgan. Nafaqat erkakni, balkim ayolni ham juda ham aziz qilib yaratgan. Alloh xor qilmaydi, lekin bandasi o'zini o'zini xor qiladi. Shuning uchun qancha o'zimiz ustimizdan izlansak, qidirsak, yaxshi ko'rgan sohamizni topsak, talantlarimizni, o'zimizni talantlarimizni topib, ana o'sha yaxshi ko'rgan narsamizga intilsak, biz albatta baxtli bo'lamiz. Va biz baxtli bo'la olganimizdan keyin albattaki boshqalarni ham baxtli qila olamiz. Dars zo'r bo'ldi, Maryam Pavlovna. Rejamga ta'sir qildi. Men tikishni yaxshi ko'raman-da. Malakamni oshirib, xudo xolasa yo'lga qo'yaman tikishni. Keyin pishirib-pishirishga ham qiziqaman. Ustimizda ishlashimiz kerak. Yana ham to'xtab qolish kerak emas. Uni ham eshitmadim. E'tibor bermadim. E'tibor bersam berdim deyman. Masam yo'q. Men aytaman-ku, o'zimga kerak narsani olishga harakat qildim, so'rab bilib oldim. Haqiqatdan men rezyume yozishni bilmasdim. O'zgarish sekin-sekin bo'ladi-da uni. Yaxshi, bu romanlab yozdik. Vasiliy yozib berdi, men aytib turdim. Bir soatlarda yozdim. Ashtman qadr ishni chiqaradi. Xo'p, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Tanish bo'lsak maylimi? Zashov 3D. Doktor D. Ya 3D esa. Mani Dilmurod Soatovich emas, sifatologman, doktor nauk. Bilsanglar kerak, ha? Davlat sizlar bilan bir chekadan hammanglar bilan tanishib chiqsak. Dilmurod ismi? Adash akamiz, yaxshi. Keling. Ismim Dilobar. Men 85-yilman, 36 yoshimiz kelamiz. Arif Ibrahim Qo'ji. 44. Adashmasam. Otingiz nimadir? Ha, bu otimmi men? Ishbek va Mohira. 86-yilman, 35 yoshdaman. Juda ham yaxshi. Sizlarniki? Baxtiyor 45 yosh. Sizlarniki? Gulnora 40 yosh. Umida 37 yosh. Vasiliy 36. Oybek 94-yilman, 27 yosh. Madina 23 yosh. O'zi asli ularning sohasi bo'yicha bizda muammo yo'q. Unga muhtoj edi yonimdagilar. Bizda ularning sohalarida muammo yo'q. Sizlarni eshitmoqchiman. Sizning mutaxassisligingiz tomonidan hech qanaqa muammomiz yo'q. Agar meni mutaxassisligim tomonidan muammo bo'lmaydigan bo'lsa, sizlar hech qachon bir-biringlar bilan ajrashib ketmasdinglar. Hech qachon. Biz ajrashmaymiz, lekin ajrashish uchun kelmaganmiz bu loyihaga. Xo'p, nima bo'lyapti oilada? Uni temasi bo'yicha bizga anosi yo'q edi. Biz oilada bunaqa janjal, urush degan narsalar yo'q, lekin ikkalinglar axir yaxshi yashaysizlar. Maqsad nima bo'tga kelishdan? Bilishim bo'yicha katta-katta problemalar borki,
Yani bile bugün ikeliyle bile yaşası için mama bu durdu. Hemme oylanı geliştirir bugün. Her kanak oylan. Fakat iki de eri katın şunlar sana haklaş gel. Mama var mı, yok mu, ne madde boyluysa. Sana ne işitmek için? Bizde az yine içkili köpeği gendiriz. İçkili köpeği gendiriz ki burası anıka. İçkili içi özünü kontrol kılamaydı mı? Özün. Uruş çayınca az yine. Şuna kadar bölündü de. Düdeyim yakışı gel. Ben darzı bir sözler de eğitim verirsin mümkün. Ne madde otkarlar mı? Sizi konkret davalaş gereği olaydı. Eğer de siz içime gen halette, aferin, korup durmayan aile, Xudo deydigan oila, to'g'rimi? Harom narsa. Ritsun min amali shayton deydi. Eshitganmisiz? Bu ichkilik to'g'risida aytilgan narsa. Ritsun degani harom degani, o'sha iflos narsa, shaytonlarni qiladigan ish degani. Zapoyla bo'ladimi? Mhm. To'g'ri, ko'zingizga har xil narsalar ko'rib, yo'q, oq ilonlar, boshqa narsalar. Qizim bilmaysizmi shunaqa bo'lganmi? Yo'q, yo'q. Bo'lmagan bo'lsa kerak. Bilib qo'yingki, buni ikki xil yo'l bilan davolanadi. Birinci sizi hakşiz bolladı, başka hiç demen arsamaz. İkincisi, cismani ve sizi ruhi bağlanıştan çıkarladı. Stop deyildi bunu arsana. İlacı bu ise hipnolog. Yakşı narkolog, hipnolog sizi şu nömege apkıradı. Yani başka türler var davalanışı, onu mutakasiz sizge yakşılayıp çüntür bir davalıyım. Bu katta muamma yemez. Bana maslakatın, siz doğrudan doğru davalanışız gerek. Dost bo'ladi-yu, yaqin do'st yonida. Maslahat beradi-yu, jon kuydirib, shunaqa maslahat chiroyli maslahat berdi. Kelinglar sizlarga o'tamiz. Sizlarning muammoingizlar. Dilmor degani to'g'risini aytsam, oldindan tanirdim, men yoshligimdan. Bizda shu oilada azgina mayda shuda kichkina janjalchalar bo'lib turadi. Farzandsizlik, bepushlik bor. Qancha bo'lgan turmush qurganingizlar? 4,5 yil. Bu birinchi turmushingiz bo'lmasa kerak. Yo'q. Ko'rmayapti. Yoshingiz nechidaligidan, bularning nimasidan, sizchi nechinchi turmushingiz? Bir. Birinchi turmushingiz. Birinchi turmushdan bolalaringiz bormi? Bor. Xo'p, bepushlik bo'ladigan bo'lsa, bir yildan keyin bepush deb qo'yiladi. Mutaxassisga borib, ko'rsatib davolanish iloji yo'q. Bugun zamonaviy davolashda yordam berib bo'lmaydigan ahvolda o'zi yo'q. Ko'rsatdinglarmi o'zingizlarni? Tekshirtirdinglarmi? Qizim, nima sizni tug'maysan deb aytishdimi? Yo'q, men tug'maysan demadi. Matka deyildi. Tug'ib olmaydigan xotinning o'zi yo'q. Demak, sizni bir-biringizni ayib qo'yish, boshqa narsa bu hammasi noto'g'ri narsa. Sizda ojizlik bor ekan-da ozgina. Menda ha. To'g'rimi? O'sha ojizlik bilardingiz, ko'rgansiz hammasini. Bu narsa muammo emas, yo muammomi siz uchun? Yo'q. Yo'q. Muhabbat bilan bir-biringizga o'sha tortish bormi? Xohish bormi bir-biringizga? Albatta. Umuman qasrlarda muammo ko'rayotganim. Bu bitta turmush ko'rgandek bola. O'zi boshqa qo'porroq aytsa sovg'ini yeb bo'lgan. Sizga uylanganda men boshqa bu xatolarni qilmayman, bu narsalarni qilmayman deb o'ziga so'z berib o'ylangan. To'g'rimi yo noto'g'rimi? Bepushlikni 5 xil turi bor davolash o'sha bilan qiladi. Tabiiy yo'li bor, inseminatsiya yo'li bor, eko, ICSI, PGD. Shularni bittasini qo'llab turib sizlarga qo'ydim. Sizlarni ham bittada ko'riladi. Nimaga to'g'ri kelsanglar o'shani aytiladi, shuni qilasizlar. Alloh beraman desa bir kunda beradi, bermasa hech qachon. Doktorlarning ham qo'lidan kelmasa kerak agar Xudo bermayman desa. Tushunarlimi? Hayajonlar. Mamma ko'rayotganmi? Kelinglar sizlar to'g'rida gapirsangiz bo'lmasa. Bu boshla bera qolsam. Gapiringlar. 2-3 yil oldingi taxtiyor ekan yo'qotib qo'yganman. Ochiq-oydin gapiravering hamma narsani. Hamma tomonini. Mana diagnoz qo'yib bera qolay. O'rtada o'sha parçalanış payda bo'ladi. Bolalaringiz bormi? Nechta? Bitta. Nechi yosh? 4 yosh. Hali yosh oilasizlar? Yo'q. Ikkinchi turmushimiz ekan. Mana farzand kimmi ki? Buladanmi yo boshqa buladanmi? Demak, oila yosh deganda hali 4 yil bolangiz bo'lgan bo'lsa, qisqa vaqt yashayotsizlar degan. Ikkalaringiz bir-biridan ozingizga kuyib bo'lgan, to'g'rimi? Birinchisidan kuyib bo'lgan. Sizlarni ikkalinglarda, miyanglarda o'sha narsa bor. Men unaqa emasman-da, sen unaqasan-da, eringni eslayapsanmi? Men unda miyanglar ichida turadi shu narsa. Ko'proq bu. Bunda shunaqa. Hozir ikkalinglarda menga qaranglar. Bu qilmanglar. Hozir meni gapimni eshitib olinglar. Nimani gapirayotganimni. Shunda tezroq bir nimaga boylamga kelib olamiz. Sizga rozi bo'lib turmushga chiqdi degani, senga umrimni bag'ishladim degani. Bizda nikohda so'raydi. Bilasam erga tegasanmi demaydi. O'zingni baxshida qilasanmi deydi.
ayol kishi aytadi, men o'zimni shu insonga bag'ishida qildim dedi. Siz uni qo'lingizga oldingiz. Sizni bo'yningizga mas'uliyati tushdi bu narsani. Har erkak kishi uyiga kelayotganda hech puli bo'lmasa ko'chani arig'ini oldi deb bitta gulni bo'lsa ko'tarib kelish kerak. U e'tibor narxga bog'liq emas. Qimmatligida emas. O'sha qilingan e'tiborda katta. Xotin o'ylasinki, men unga yoqar ekanman. Til bilan aytsin, xotin, sen menga yoqasan. Mameting yoqadi, mameting yoqadi, mana narsang, mana qiliging, mana. Shundan men maza qilaman. Seni shundan yaxshi ko'raman. Til gapirish kerak. Ayol kishi quloqi bilan eshitish kerak bu narsani. Agar shu narsani eshitsa, ko'yni to'yladi bu narsaga. Sizlarning ikkalaringiz ichida ba'zida tilga chiqadi, chiqmaydigan shubhalaringiz bor. Bir-biringiz to'g'risida. Jahl chiqqanda endi sizlar nima qilasizlar? Qur'onni qo'lingizga olib otasizlar. Nima deb bir-biringizni shaniyingizga tegish uchun harakat qilasizlar. Bu mana bu уже mumkin emas narsalar. Shu qurolni olib otishdan erkak kishi birinchi bo'lib to'xtata oladi. Chunki kuchli odam to'xtatadi buni. Shu urush bo'lgan joyda baraka ketadi, hamma narsa ketadi, ko'ngil soviydi. Eng asosiysi seksual garmoniya degan narsa yo'q bo'ladi. Ko'ngilga otilgan narsa o'sha yoqib turgan xotiningiz ham keyin ko'zingizga balo bo'lib ko'rinadi. Shu qo'lingizdan kelgan e'tiboringiz bilan siz uyda podshohsi bo'lishingiz mumkin. Agarda siz podshoh bo'lmoqchi bo'lsangiz, ayolingizni malika qiling. Shunda kelinglar podshoh malika bo'lasizlar. Umuman odamni mana yo'qchilikdan bir baxtsiz bo'lishi vobshe noto'g'ri narsa. Sizni tanlaganda o'sha bilgan bu ertaga Mercedes mashinada yurmasligini, qasrlar qurib bermasligingizni bilgan o'zini predeli qaysining ichida bo'lishini shunga rozi bo'lib tegan. Hech qanaqa muammo yo'q. Demak, sizga muhabbati bo'lgan, o'rinda ham yaxshi bo'lgan sizlarga. O'sha narsalarni sizlar o'zingizlar yo'qotasiz. Ya'ni boyligingizni yo'qotasiz. Tog'oraylar teshilib qolib, oqib ketyapti. Shuni to'xtatish uchunniga yana unga miltiq qilib otilyapti. Yo'l olsin. Mehri bilan yutib ketadi. Men yangi uylangan masalan yosh para bo'lsa, haligi krizisda bo'ladigan bo'lsa, hali bir-birini bilmagan boshqa ularga yetsa bo'ladi. Sizlarda hayotda ham tajribangiz katta. Nima kerak bor sizlarga? Ikkalinglar prosta kelishib olib, bo'lgan o'tgan ishga salovat. Hech qanaqa bo'tda muammo yo'q. Mahmetning narsani olib tashlaylik. Oqlisdan boshlaymiz. Hali papirusni yangitdan boshlash kerak. Bir-birimizni yaxshi ko'ramiz, keling shuni saqlaylik. Когда mana shunda qo'linglarni bir-biringizga ushlab, mana paraga o'tirganda doim odam yaxshi impulsini bir-biriga beradi. Buni hech nima qiladigan uyaladigan joyi ham yo'q, islomda ham hech buni nimasi yo'q. Er-xotin kelovga halol. Tushunarlimi mana maslahatim? Tushunarli, rahmat. I qarang, yana bitta narsa iltimosim. Shu g'urr olib tashlanglar, o'sha tugunni olib tashlanglar, bo'ldi shu. Muammo yo'q. Расскажите, что с вами? Что случилось? У меня проблемы по урологии. У меня что? Воспаление левого канала простаты. Сейчас на данный момент не знаю, я прохожу лечение, принимаю таблетки. У вас дети есть? Детей нету. Детей нет. А сколько лет вместе? 4-5. Ну, если год не было при регулярной половой жизни нет, сначала, беременности? Сначала произошла беременность, где-то в течение, через 3 месяца, что ли, через 4, потом через 6 месяцев был выкидыш. Мне кажется, что у вас еще гораздо глубже что-то есть. Я вижу, вы узбечка, вы по национальности? Я метис. То, что вы выбрали язык, русский язык, говорит о том, что у вас есть какая-то все равно языковая дисгам, это семейная, понимаете? Окружающие не всегда нормально воспринимают такую пару. Понимаете, я о чем хочу сказать? Это ихние проблемы. Я вас понимаю, я не говорю, что это ваша проблема. Это окружающие чаще всего будут на вас смотреть, как неординарную пару. Всегда. В самом деле, если вы поженились, кому какое дело? По национальности, если вы говорите узбек, к примеру, да? По паспорту и так далее. Религия какая у вас? Христианство. Христианство, да. Ну, видите. Сыз чехызым, христианство хаба киямысыз, йо? Йо. Исламдамысыз сыз? То я не хочу в этот лезть, но я хочу со своей стороны, то, что я вижу, хочу объяснить, в чем проблема. Но я не всегда уверен, что ради ребенка можно жить. Ради ребенка пары терпят друг друга. Это я не очень верю. Чтобы был любовь в семье, это должно быть самое главное. Взаимоуважение, взаимолюбовь. Если пара друг друга любит, то у них проблем не должно быть. Кызым, сыз нама дейсиз?
Tushunmadim. Muammo bormi yo'qmi? Tushunmadi. Men ruschani bilmayman. Qanaqa gapirsizlar? Qaysi tilda gaplashasizlar? Вот я не зря вначале сказал, что у вас семейный языковый есть барьер. Я очень был уверен. Вот я же вижу, что она не понимает. Казу, ма адашкима кенекема, туарит кенекема, тылдам маммады. Енді қарайынды, адам бір-бірыны түшін үшін, ма масалан, өзбейланы көрдім, оша мексикалық ерге тейгенін. Лекен, хоқылыған үшін айуал кіші. Бір паста орган мапты. Бірге екенсілі шынчы пайыттамы, рус тілді гәпләшесілі, қас тілді гәпләшесілі? Өзбек тілді. Өзбек тілді біләді әм? Біз үкеләміз гәпләшесі біләді, шеттегілер кінімәз. Барқа адам шын мейді. Әнді қызым гәпшінді кей, яши дегенсілі. Әгер шу ойлауыны сақлап қолама, шу адамы яқшы көрама, шумдан яши иман деген болсайлы, бір-бірейлем нам яқшы көріш, орында ем, қаммай одам яқшы боладыған болса, сілады кризис йоқ. Келейләні, мана қолейләні ұша отырып сілі бөттен бірі, демек, мұхаббат бар. Ұша бір-бірейлеге импульс білам, бір-бірейлеге таянып қоген сілі. Бұ яқшы нәрсі. Демек, сілады, ол дейләді, маслақат, тіббей ұша мамаланы қал қылыш керек. От него ничего не получил из-за этого. То, что лечится, я сам прекрасно это знаю. Но сейчас прохожу лечение. Хоп, сілені кіші нема болды? Шүру тамады. Келін қаны, қақ беті қолды? Келін таскарай кетім. А? Таскарай кетім. Хоп. Хамы ұясы. Етурен тұртыммасын, етурен. Йо. Біле-біле, әр күні көрішмейсіз? Біле-біле, ұтамаламын құдайыз. Жүрем, бүгін текінге болады қамын арсы. Америкада мен 350 доллар аламын, бітті маш сұхбатымге. Бұ энергетики, мен юрегімден гәпір оңмын қасылыға. Мен қазір мені запис болатым емін, мұнда қатты назар. Бұ қазірге мәнімше көрсату, башқылы үшін әм орны болып қалыш керек. Адам тіпі мамасы боладыған болса, ұятылыш керек емес бұ нәрседі. Ғұрур деген нәрсе бөтті кетмейді еш қанақы. Әгер сіледі қақыш болмаса, еш кім ярдан берді. Еш кім күчілі ойланы сақлап қалышы қақыш болыш керек. Біз әнікілерге мақалығы кетсін сөйлейді. Нема ішесен мі? Чекесен мі? Нема кәсәлігім бар? Тұтқалағым бар мі? Нема кәсәлігім бар? Ешіне бар, шын балады сөйлейді кө. Сабап нема, нема дуболіз, нема бувати. Іш. Уже олеге бахта чекне бувати. Бієт барлі? Бієт барлі. Кёбро ашінна. Каспіз нема? Каспім, хунар ешій рамтіна. Джисмані мехнат. Джисмані мехнат ход кәрінді хайолізгі нема фікірлі келад. Кёбро іш хақта болі мәнді. Йо, одам, басынан, профессионал ролді кетуат кәнді, іш качан чапке бурімі, онге бурімі кінді, пішкім ойламі, тормыз басам кінді, ойламі. Уй диге, бутын іш, пул ап келеш, кімге ап кеваз, ойлаге ап кеваз, кім үчін ішілі ваз? Бола чекка, ойлам үчінді пішленад, дорым, бұ пешіне тері, еркек вазифасы көт, дорым. Агар сан сеймасын, өзіні севдірген. Севген одам, ічіден, яхшы гармонлы ішлап чықарады, умру зон болады. Агар кайфияты зор, яхшы көрген инсан боладыған болса, эндорфин деген нәрселі чықады біліп қой. Эндорфинлі сізді чарчатмейді, ечем чарчатмейді. Құшы влюбленніс бар, хич қанақаны мелыч нәрселі көрмейді, оны пасуды, иплас мы, ану мы, мамы мы, анын кені язу аттыпті. Қатыным дейді, ятыштың алыны, идіш саманы үйін. Тұр юп қой! Сан гәпірі деген гәп мі? Ерке екішен тұр юп қой, үйелгенден осы кен юп қойсын саны. Чыдамасын, оны ертелі вақ литрарген юарген. Неме фарқы бар, сәнге шу нәрсені көр деймі, демек сәні башқа нәрсі, волюбленіс ео, яқшы көрішін ео, а яқшы көрсен, қатының сәмінам ұша етібары күшілі босын, орында мәселі мәзі қылсын дейдіген босын, тек бар ұшаны юп қой, сәні көріп құрсан босын, неме еқіп омейді шу нәрсен, ешті ма нәрсі бар, ғұрыры оптешен. Біз әні тәрбиеде чи натур нәрселі бар ки, еркек кіші құдды қолын арқай қықырыш керек, қатын кіші бейчара, оны алды да әлі қызмат көргі оқшыған, әлі қызмат қылыш керек, көйнін алыш керек, әпші қаттан ол дейлі, мұна қиып. Қамы нәрсі қарсы кек қолдан шығады. Қанчы әлі қаттынды башынге қойсын, шүнчі әлі сәнге ғой қайтады. Болмасам, үш қанақ илажы ел. Құда қалысы, просто шүнчі әке нашүкіршілі қылыш керек емес, әлбетті болады бұл нәрсі. Сіз жисмани ішімілен чарчап келдіңіз, мысал үшін, әбітті дұш қабыл қылыңды, шығып, болларыңыз бар мұ? Бар. Болламынан келіп ойнап, болланы құрсан қылып, чырайлы гәпләрді гәпірдіріп, күлдіртесіз, менге қарап қатыныңызға осы пайда жоқ ұрасыз. Қанша әлі шу еті бар күшілі болса, шунша әлі жақсы бола ұрады. Әйел кішіні
doim chegarasi bor. Chidiyveradi, chidiyveradi, chidiyveradi. Oila qachon tugaydi, bilasizmi? Xotin kishini shu chidami tugangan kuni. Tamom bo'lgan kuni, yorilgan kuni oila to'xtaydi. Ungacha oila bo'lib turaveradi. Oila degan narsa xotin kishining chidamligi. Chidash darajasi deb boshqacha aytsak bo'ladi. Xayolimga ham kelmagandi, bunaqa insonlardan yuzma-yuz turib maslahat olish. Agar xohlasa inson yo'l ochilar ekanda o'zini xohishi bo'lish kerak ekan, keyin u xohishiga ishonch bo'lish kerak ekan. Ba'bir bilib qo'y. O'zingizga so'z beraman. Erkak kishi o'zini nimasiga hurmat qiladi? Ichida bitta sterjini bor. Shu sterjini armaturaga o'xshagan. Shunaqa va'da beradi, chiqib ketaveradi shu bilan. Oson bo'ladi. Lekin erkak kishi tilida gapirib yuradi, keyin unga hech qachon ishonmaydi ham bo'lib qoladi. Ayolingiz sizga ishonmay qo'ygan. Shu ishonchi bo'lishi shu narsani boshlashdan oldin va'da emas, oldin tayyor qilib boshlasangiz qutulib ketasiz. Sizdan hali men zapoylarni bekor so'raganim. Belgarachkalilar chiqib ketgan. Hech qanaqa muammo yo'q. To'p. Amalni zo'r. Endi qotdi doktor-da, endi professor. Мужик классный. Как врач не знаю, но мужик классный. Беймалол savol bilan so'rab olishingiz mumkin. Qachon bo'lsa 24 soat men javob bilan tayyorman sizlarga yordam berishga. Telegram kanalimni ham, telefon nomerimni yozib oling. Sevgi nima? Nima? Shunaqa o'g'il bo'lmadi, bizda bo'lmadi. Mana javob bergandi-da, endi bu erkaklarga bergan, sizlarga og'irlik qilmasin-da. Sevgi bu degan bir-birini kutishlik, ko'rganda xursand bo'lishi, intizor bo'lib, tuyg'ular ta'riflari ko'p dedim-da. To'g'ri keltirib berdingiz. Bu nima aytib? Bu o'zingdan keyingi avlod qoldirish. Olo yaxshi kerak. Bo'ldi, men yoqmasam o'tirib turgin. Bering. Chap tur. O'tirib ol. Kema, oyog'ingimda tashlab oling. Ikki qavat qilayman. Yo'q, bo'ladi bittasi. Yo'q, yerga tegib qoladi-da. Shuncha. To'xtang, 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 bo'l. Так. Qarang. Qaray, dam olish yo'q bo'ldimi? Kutayman, qam, cham kutmagan. Qol manzara toza qilgan. O'zi olib kiyim kelardi hech. Bilasan-ku, vaqt bo'lmaydi. To'g'ri sharoit bo'lmaydi. O'zingiz qanaqa dam oldingiz? Yaxshi, endi yonimda bo'lmagan paytingda zerikmanda. Havas qilar degan, lekin shu mashina olovli. Ha. Endi mana agar astoydil xohlasang, Xudoim yetkazadi hammasiga. Endi je bilasan-ku, rasxod ko'p qo'raman. Pul oldi orqaga qarab ishlab tashlayman-ku. Qo'ling kuymayaptimi? Bo'ladi. Uyjoyga bir harakat qilamiz endi, Xudo xohlasa nasib qilsa, unisi ham bo'ladi-da. Xudo xohlasa farzandam bo'ladi. Uyjoy ham bo'ladi. Farzandingiz birinchi o'g'il bo'lishini xohlaysizmi, qizmi? Menga Allohni bergani Xudo xohlasa o'g'ilmi, qizmi? Menga asosiysi sog'lom. Ota-onasiga quloq soladigan. Allohni taniyman. Mo'min, musulmon bo'lsa, menga shunisi yetadi. Bu yog'ini harakatga qarab, tarbiyamizga qarab. Avvaldan shu orzu qilardim-da. Farzandli bo'lsam, egizak bo'lsa deb. Endi Allohim ham Xudo xolis niyatiga qarab beradi-da. Hamma narsani kelishib olamiz. Sen menga yoqmaydigan narsani qilmaysan. Men senga qattiq gapirmayman. Ha, shunaqa. Men niyat qildim. Shu yerdan borganimizdan keyin sen ro'mol o'rashingni xohlardim. Shu namozimni to'liq tashlab qo'ymasdan o'qimoqchiman. Endi masalan ibodatda bo'lsang, o'zingni saqlasang, ko'zdan, begona ko'zlardan saqlasang, bu meni jannatga olib kiradi. Masalan, sen o'rangandan keyin men sendan rozi bo'lsam, mani roziligim seni jannatga olib kiradi. Nima kelsa, qiz bola uzatilgandan keyin unga javobgar o'sha turmush o'rtog'i eri bo'ladi. Endi balkim
noshukurchilikmi yo befarqlikmi charchaganda ichib turardim bilasan hammasini bu mag'ul ishlarni hammasini yig'ishtiramanda xudo xohlasa nasib qilsa endi bu yil bo'lmasa keyingi yil nasib qilib qolar o'zimizni makonimiz bir kulbamizmi chay endi saroy bilmadim balkim xudo xohlasa balki saroy ham bo'lib qolar juda saroy bo'lmasa ham o'zimizgina bo'lsa o'zimiz bilmagan holda saroy bo'lib qolishi ham mumkinda birdaniga omadim kelib vallohu berib man olovga yaqin borganimda ko'zimdan yosh chiqib burunlari oqib ketdi tutunyada o'sha tutun anaqa qilib yubordida man betonligi man o'zimga ancha narsa oldim lekin o'sha psixologlar bilan gaplashib ancha narsani oldim yaxshi dam olgin ketdikmi ketdik man isib ketdim shunday yurdik ketdik tushaman tushib bitta suzib maza qilib suzganingga nima aytsan yo'q tinchlik kerak jim o'tiring issiq suv issiq emas baribir kechqurun suvdan chiqqaningizdan keyin ham kasal bo'lib qolay o'sha men bor tushadigan mana futbolka tushing zo'r bo'ladi shu 5 yildan beri sizlar birga yashaysizlar to'g'rimi aslida o'zingizni ichingizdagi baryer deydiyu o'sha baryerni yengib chiqishingiz kerak tasavvur qiling Madina turibdi qadamingizdan mashqdan shetgacha bor ovozingiz bilan ichingizdan faqat shirin gaplaringiz nima demoqchisiz tushuntira oldim tushundim butun bir toshkent sentrida Broadway Square shunaqa deydimi bajaraman dedim ketdik bo'lmasa ketdik ana oling qo'lingizga men yashirinib tursam yo'q baqirash ovozingiz boricha bir ha bo'ldi boshda ichicha tortindida yaxshi ko'rish mana shu yerda turish ketib yurib ketib butun ovozingiz bilan baqirdim ha boshlang bono Madina bono asalim sizni yaxshi ko'raman qattiqroq hozir Salina bo'lib qolyapman Salina bo'lib yo'q eting so'zlaringizni erkaklik g'ururi bosib qoladi hamma har xil tushunadida ma Madina bono ha ana sizni yaxshi ko'raman asalim siz meni hayotimsiz shirin farzandlarim onasisiz asalim hamma qaradi hamma qaradi sizni yaxshi ko'raman judayam qattiq Allohim berganiga ming bor shukur hayotim go'zalim asalim meni shakarim meni meni asalim meni bonoyim bono bolalarim onasi yaxshiyam bor ekansiz sizni chiroyli atirgulga o'xshataman to'g'risi chiqaring yutug'ingiz yaxshiyam seni ota onang tuqqani tan olaman masalan ayolimni sevaman uydagilarni sevaman to'g'risida tog'a bitta sevgi musiqasini acholing iltimos bono sen uchun bu musiqa qabul qilgin kecha oqshom oy bo'zarib botganda qarsa ishonaylik bularga o deb chala chalishdim kimdir videoga oldi kimdir promoy efir qildi Madinaga bering Madina yo'q men bitta narsani tushuning yengib chiqqaningizdan keyin bemalol bir biringlarga o'sha jumlani o'sha so'zni ayta oladigan bo'lasizlar chunki hayotda mana shu tortinish uyatchanlik bir biriga bildirolmaslik bo'ladi shu mana bu hozir yengib chiqdi ayta olishni o'rgandi bu erkak yo'q sizda ham bo'lishi kerak to'g'risi Alinada Mahmud aka
odamlar qanday qaraydi masalan? Ko'pchilik bilan ishim yo'q. Bu sizning hayotingiz. Yo'q, meni hayotim. Bo'ldi, bu sizning hayotingiz. Atrofdagi bilan ishimiz yo'q. Ketdi, bo'pti. Boshlang. Boshlang. Qana aka. Boshlang. Aql. Men shuni tutmasam bo'ladimi dedim-da. Oy. Ha, ana. Hozir gaplarni o'ylaylik, hozir. Begim, farzandlarim otasi. Nasi boshqacha bo'lar ekan. Alloh roziligi uchun juda ham qattiq sevaman. Baxtimga doim sog' bo'ling. U ham sevgi izhor qildi. Ko'rsatdim. Ko'rsatdim. Bo'ldi. Nima, bilmadim, ichimda bor edi-da. Amalga oshdi, Allohga shukr. Shunaqa joyda, hammaning ichida butun sevgingizni izhor qila oldingiz. Kim qanaqa qaraydi, endi u o'zi biladi. Nima his qildingiz? Ozgina yengilligi, lekin xijolat chiligan bo'ldi ko'p. Lekin o'sha xijolat bo'lganini ichingizda aytolmagan to'siqlar yengib chiqoldingizmi? Yengib chiqdim. Masalan, aytyapman-ku, kimdir tan oladi, kimdir tan olmaydi. Tan olish kerak asl narsani. Sevishni tan olish kerak. Birinchi qadam qiyin bo'ladi, lekin birinchi qadam bosilgandan keyin menimcha uyog'i oson ketdi. Demak, uyatishim kerak. Masalan, o'zim tanlagan hayot, o'zim tanlagan nima, yo'lim. Demak, har kuni Siz ham bir-biringizga o'sha shirin so'zingizni, sevgi izhor qilishingizni, bir-biringizsiz tura olmasligingizni, bir-biringizga mehr bersangiz, qanchalik yaqinlashingizni tushundingizmi? Tushundik. Gap tagida qolib ketgan ekan. Ya ayta olmaganmiz. Menimcha sevilgan yas. Tem, baxtliman. Oxiri yomon ketdi. Assalom, sizni yaxshi ko'raman, juda ham qattiq. Ha? Xudo xolasam. Roziman. Sen va men loyihasini har hafta orziqib kutayotganingizni va uni ko'rib o'zingiz uchun ma'lum bir xulosalar olayotganingizni sizlardan kelayotgan xabarlar orqali bilib, ko'rib, xursand bo'lib turibmiz. Va mana shu ezgu maqsadimizni Sen va men loyihasining 2-chi mavsumida ham davom ettirishga tayyormiz. Keling azizlarim, oilangizda hozir bitta qil o'tgan bo'lsa, uni darhol yamaylik. Eringizni, eringiz esa sizni yaxshi tarafdan ko'rishiga yordam beraylik. Zero, bugungi harakatingiz ertaga naslingiz baxtiyorligiga bir qadamdir. Loyihamizda ishtirok etishni istovchilar juda ko'p, ammo bizda ham ishtirokchilar soni chegaralangan. Shoshiling. O'z o'rningizni belgilang va loyihamizdan so'ng oilangizni yanada baxtli, o'zingizni esa bundan-da baxtiyor his qilishga ulgurib qoling. Hozir Gulnoraxonni chaqiramiz va siz haqingizda qanchalik ma'lumotga ega bilib olamiz. Gulnoraxonning sochlari u darajada uzun emasligini hisobga olgan holda. Assalom. Va alaykum assalom. Sizni juftligingiz uchun biroz boshqacharoq yondashishga harakat qildik. Hayron bo'lib turdim, tushunmadim. Nimadan iboratligini shartligini. Bitta savol bor edi. Javob noto'g'ri bo'lsa nima bo'lishi mumkin? Qani holatga tushishi mumkin? Endi mana bu yerda chiroyli bir idishlarni ko'ryapsiz. Boshingizga uribsiz, birvillab ish qil. Yo'q, har safar noan'anaviy bo'lgan ichimliklarni quyamiz, aralashtirib tashlab. Ha, agar savolga javob noto'g'ri bo'lsa, tayyor turing. Men tayyorman, bu tayyor bo'lishga o'ylab javob bergan. Boshladikmi? Yengil tap ketmagan. Xo'p. Savol-javobimiz 10 ta savoldan iborat. Boshladik. Baxtiyor akani ish faoliyatidagi ilk lavozimi qaysi? Ilk lavozimlari tergov bo'limida manimcha. Kim bo'lib? Tergovchiga yordamchi bo'lib manimcha. Baxtiyor aka, tayyorsiz? Nima qilamiz endi, noiloj, tayyormiz. Endi yaqin keldi-yu? Yaqin keldi, menga aniq javob kerak-da. Bu 2-chi turmushim. 1-chi turmushimda qatta nima ish qilganman, nima qilganman to'liq ma'lumot bermaganman. O'shani hisobiga topaman. U vaqtda men birga yashamaganman, nima qattan bilaman. Agar o'sha paytda ayollari bo'lganimda aniq bilgan bo'lardim. Ish to'g'risida umuman gapirmaganlar-da menga. Lekin ish faoliyatidagi lavozimlar u sizni hayotingizga unchalik salbiy ta'sir ko'rsatmaydi. Agar shaxsiy hayoti bo'lsa-yu, o'ylab ko'rish mumkin. Demak, birinchi savolga javob ilk lavozimlari sud raisi sekretari.
Mazali ichimlikni olib keling. Voy dod, dod. Siz kokteyllar ichida tarxunga murch qo'shilganini ichganmisiz? Yo'q. Qani bir tatib ko'ringchi. Qani bitta ko'tarishdi. Gulnora, sen uchun ichaman. Haqiqatan murch to'lachi. Ma qilamiz? Oilam uchun, Gulnora uchun. Yo, men ichmasdim. Agar 10 ta savolga to'g'ri javob bera olmasalar, o'ylab, o'ylab javob bergan. Har xil qorishmalardan iborat bo'lgan ichimlikni ichishlar kerak bo'ladi. Men ko'ziga qarab tursam bo'ladimi? Umuman qaramang ko'zlariga. Mana shu yerga qarang. Ikkinchi savol. Baxtiyor aka, qaysi rangdagi kiyimni yaxshi ko'rib kiyadilar? Oq va qora. Afsus, afsus. Qizil rangda ekan. Voy. Voy deydi. Kiymasdiz umuman qizil bersa, yosh bolaga o'xshatpa meni deb otib yubordiz-ku. Umuman eng yomon ko'rgan ranglar edi-da. Atay qilganlar. Atay qilganlar. Mana shu ichimlikni har birini tatib ko'rmoqchi bo'lyaptilar shekilli. Rangi juda ham chiroyli ekan. Chayni soda yo'qmi? Tezroq tugatib qo'ya qolaylik. Yaxshi ketdim. Chesnok ham bormi ichida? Yutqazgan odam yutqazishi ham bilish kerak dedi-yu. Shu bilish kerak joyiga majbur ichdim. May ichayi va noto'g'ri. Yo'q, nimaga siz ichishingiz kerak? Biz 3-chi savolga yetib keldik. Bu savolni berishga biroz qo'rqyapman. Baxtiyor aka uchun hayotdagi eng unutilmas kun qaysi kun? Qizimiz tug'ilgan kun bo'lsa kerak. Yana noto'g'ri aytdim. Mana shu savolga javob berayotganingizda ovozingizdagi qaltiroqni ham eshitdim. Ko'zingizdagi quvonch yoshlarini ham ko'rdim. Lekin bu savolning javobi sizga yoqadimi yo'qmi bilmadim-u. Baxtiyor aka uchun hayotdagi eng unutilmas kun to'y kuni. Birinchi to'ylar. Xafa bo'ldim. Tabiiyki, bu har bitta erkakni boshida o'tkazadi, uylanganda to'y. O'shanda xursandchilik bo'ladi, o'shani to'y deb yozganman, o'shani topolmadim. Endi baribir hayotingizda birinchi quvongan kuningiz, xushchaqchaq, xursandchilik, baxtiyor kun to'y deb o'ylaymanmi? Olib kelinglar endi. Bular meni jazolash uchun atay qilyaptilar. Balki ular sizni jazolayotgandirlar, lekin siz ham jazolayapsiz. Apelsinga koritsa qo'shilgan ekan. Yaxshi ketyapti? Yo'q. 4-chi savol. Baxtiyor aka, umuman yeya olmaydigan taom. Qovoq. Bor ekanim, bor ekanim mana. Nahot. Uyimizda qovoq pishgan kuni umuman uyga ham kelmaydilar. Rostdan. Yaxshi ko'rmaysizmi? Shu qovoq pishirilganda hatto oshxonaga ham kirmayman. Hidi chiqsa bo'ldi men uchun. Yoqmaydi deb o'ldasiz. Orada qovoqli kokteyl qo'ysa bayda taqdirga tan berib, yo'q, baxtiyor aka ichadilar. Yo, ichmasdilar. 5-chi savol. Baxtiyor akani ilk muhabbatning ismi. Nilufar. Lekin uni aytganlarda o'qish vaqtida, studentlik vaqtida Nilufar degan qizni sevganman deb aytganlar. Shuni aytmay qo'ya olsa bo'lmaydimi yoki aytish shartmi? Nilufarda institutda o'qib yurgan mahalda bo'lgan. O'sha qolgan. Homilador bo'lganimda o'sha o'zi dedi qiz deganda qo'rqqanman, Nilufar qo'yaman deb turib olsa ya qizim ismini deb qo'rqqanman. To'g'ri bo'ldimi? 3-chi savolning javobi juda ham qattiq ta'sir qildi shekilli Gulnoraxonga. 4-chi savoldan boshlab to'g'ri javob beryapsiz. 6-chi savol. Baxtiyor aka nimadan qo'rqadilar? Ma'lumcha yolg'izlikdan. Yaqinlarini yo'qotishdan qo'rqar ekanlar. Ananasga qalampir qo'shilgan kokteyl. Keldingmi o'sha temaga keldingmi o'tib ketib qoldingmi? Ana.
juda yaxshi ketdik. Ko'rsatuvdan chiqarib yuborishsa ham icha olmasdim. Qanaqa bo'lar ekan? Achqi turroq mundoq qizdiradi ichgani. Umuman shomollamaysiz endi yil davomida. Yoqimsiz-da. Yoqimli narsa emas. 7-savol. Baxtiyor aka ich-ichidan o'zlarini necha yoshda his etadilar? Hozirgi kunda yoshlari 45 da. 32 yosh. Yo'q. Nayda. 35. Javobni qabul qildik. Lekin ichishga majbursiz. Juda o'zim g'alati bo'lib ketyapman-chi. Mayli, ko'rmagandek bo'lib ketasiz. Alamim olyapman. Boshga tushganini ko'z ko'radi, ajab bo'pti. Achimayapman. Yo'q, achimayapman. Har doim menga qizim tug'ilgan kunni o'lgunimcha unutmayman derdilar. Bu gap rost. Endi hozir birinchi to'y kuni deganiga alam molyapman, bilsam ham. Boshqacha zo'r o'tgandir-da u to'ylari. Bilmadim. Majburan yashaganman, o'zim xolab yashamaganman deganlar. Tabiiy unutmayman. Qizim qiz farzandli bo'lgan kunimni rosa xursand bo'lganman. U kunni unutmayman. Endi bu qizim tug'ilmasdan oldin quvonchli kun bo'lgan-ku. 8-savolga o'tamiz. Baxtiyor aka sizdagi qaysi jihatni ko'p tanqid qiladilar? Tez jahlim chiqib ketib, birdan lovullab baqirib ketish. Bular ekan Baxtiyor aka, bular ekan o'zlariga tegishli deb savol. Bittada javob berdilar. Men 9-savolni berishdan avval shu narsani aytib o'tmoqchiman. Sizga mana shunday bir ajoyib non-an'anaviy kokteyllarni tayyorlashdan oldin dietolog bilan maslahatlashdik. Sizning sog'lig'ingizga zarari yo'qmi? Undan so'ng bunday bir ajoyib antiqa ichimliklarni siz uchun hozirladik. Bilamiz, kitob o'qishni juda yaxshi ko'radilar. Va eng yaxshi ko'rgan kitoblari? O'yla, o'yla, o'yla. Shaytanat bo'lsa kerak. Chunki qayta o'qiveradilar. Juda yaxshi. 10-chi va so'nggi savol. Baxtiyor akani bolaliklarda qanday chaqirishgan yoki erkalashgan? O'yla. Baxtiyor akani o'yla. Eng sevimli kokteyllari qovoqdan tayyorlangan kokteyl. Kulma, voy o'ylagan. Qaysi xayolda kulyaptilar? Nima deb o'ylaysiz? Kokteyl yana ichsa maza qiladi degan xayolda bo'lsak. To'g'ri topdim. Menimcha baxtli deb chaqirish. What? Chunki haligacha telefon qilishsa har doim opalari baxtli deb chaqirishadi. Demak, 10 ta savoldan 5 tasiga to'g'ri javob bera oldingiz. Bilmas ekanman-da, xo'jayinimmi? Ko'proq suhbatlashib, dildan suhbatlashgan, bunaqa yuzaki emas. Shartdan xulosaki, demak, meni ayolim nima yoqtirish, yoqtirmasligini bilar ekan. Yo, o'zi men kokteyl ishkilar kelgan. Rayhon opa men o'zi betda yozganman-da. 3 tarang yozganman. Rayhon opa demayman, men 95ga kirmaganman. Rayhon deydi. Mana ham kichik edi. Xo'p. Shu yerda savol javoblarimiz o'z nihoyasiga yetdi. Sizlarning juftligingizga katta rahmat deymiz va navbatdagi shartlarga tayyorgarlik ko'rishingiz mumkin. Marhamat. Kokteyllar uchun ham rahmat. Rahmat. Xohlasangiz sizni ham yo'q. Mehmon qilamiz. O'shandan keyin kayfiyatim yo'q. Unaqa kutmagandim-da, unaqa javob. Boshida shu turmush qurganimizga kelishganmiz-da. Shu 60da nima bo'lgan bo'lsa, bo'ldi, orqaga tashlaymiz. Umuman eslamaymiz-da, bir-birimizga so'z bergandik. Men lekin har doim so'zimni ustida turaman. Bilmayman, turib-turib alam qilib ketdi-da. Eng unutilmas kun. Barbiya nima o'sha o'tmishga. Bog'lanib qolganman deb bir xilda gumon bo'ladi. Sog'omotganmikan o'sha oldingi hayotini, u bu balki men noto'g'ri tushungandirman javobni. Unaqa desam, yo'q, sen noto'g'ri tushunding, u bu dedi, lekin tushuntirib bera olmadi. Qaysi ma'noda aytgan? Tushuntirib bera olmagandan keyin, demak, to'g'ri ekan-da, eng unutilmas kun o'shanaqa. Bar birinchi hayoti bilan bog'liq ekan-da.
Yomon ma'noda eslamaydi odam. Odam har doim yaxshi kunini, yaxshi xotiralarni eslashga harakat qiladi. Men masalan yomon kunimni umuman eslayim kelmaydi. Boshqalarni ham shunaqa deb o'ylayman. Balki men noto'g'ri tushunayotgandirman, bilmadim. Bilmadim, vaqt ko'rsatadi. Jahongir. Labbay. Nima gapla bo'ladi? O'sha gap. Baxtiyor aka bilan Gulnorani yarashtirishimiz kerak. To'g'risini aytsam, kecha ishlardan keyin o'zim xijolatdaman. Go'yoki aybdordek his qilyapman o'zimni. Opa, menda bitta juda ham yaxshi reja bor. Agar yo'q demasangiz. Hazırlashyapsanmi? Yo'q, hazırlashayotganim yo'q. Yo'q, ko'nishmaydi. Biz hamma narsani joy-joyiga qo'yib qo'yishimiz kerak. Unutilish kerak bu narsa. Yordam beradi bo'lasan. Nima yordam bermaydi? Hech bo'lmasa bir kayfiyatni ko'taradi. Yuzda tabassum hosil qiladi. Tabassum esa yaxshilikni o'zi bilan olib keladi. Shunday ekan, menimcha ko'p kerak. Mayli. Nima deysiz? Mayli. Bo'pti. Shuna qilamiz bo'lmasa. Kelishdikmi?